Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Navbatdagi darsimizga xush kelibsiz. Demak, avvalgi darsimizda va'da qilgan bir mavzu bo'yicha ozgina to'xtalib o'tmoqchiman. Bugungi videoyimiz juda ham uzun bo'lmaydi, lekin juda ham qulay bir foydali narsa haqida gaplashib o'tamiz. Avvalgi darsimizda ozgina SaaS muhitini yaratish to'g'risida gaplashgan edik. Buning uchun demak, SaaSning SCSS fayldan farqi va SaaS kompilyatsiya qilish uchun qanaqa dasturlardan foydalanish haqida to'xtalgan edik. Ulardan biri va biz tanlagan dasturimiz bu Koala edi. Mana uning web sahifasi ochilib turibdi. Endi esingizda bo'lsa, kommentariylarda aytib o'tgan edimki, keyingi darsimizda Koaladan ham osonroq yo'lini ishlatamiz. Ya'ni Koalani ishlatmasdan turib SAS faylimizni CSS-ga kompilyatsiya qildiramiz. Buning uchun bizga mana bu extension foyda beradi. Bu extensionning nomi demak Live SAS Compiler va bu extension Visual Studio Code dasturi uchun tuzilgan. Mana bu yerda ko'rib turibmiz. Demak, keling shuni sinab ko'ramiz. Mana Visual Studio Code dasturini ochdik va bu yerga avvalgi darsimizda yaratgan www papkamizni qo'yamiz. Sababi u yerda bizga kerakli mana SAS fayllarimiz bor edi. Demak, mana papkani ochib oldik, index faylimizni ochdik va aytaylik, mana SAS faylimizni ochdik. SAS faylimizni ochdik. Hozir bizga mana bu narsalar kerak emas. Buni o'chirib turamiz va mana shu index faylimizni avvalgi darsimizda mana bunday go live mana bunday yangilanib turadigan qilib ko'rsatib olgan edik. Hozir buni mana bunday qilib qo'yamiz bizga ko'rinib turishi uchun. Demak, buni dasturimizni mana bunday qilib turamiz va bu dasturni Chrome oynasini mana bunday qilib turamiz. Mana bunday. Demak, mana bu hozir ko'rib turganimiz bodyda yoki shu index dokumentimizda biror bir tag ochib, ichiga biror bir narsa qo'yib saqlaydigan bo'lsak, browser oynasida shu narsa mana bunday o'zgarayotgan edi. Bu uchun bizga Live Server extensioni yordam beryapti. Mana ekranda ko'rib turibmiz. Demak, Live Server extensioni bizga yordam beryapti. Buni o'rnatish uchun Visual Studio Code ichida mana extension tugmasini bosgan edik va mana bu yerda Live Serverni o'rnatgan edik. Endi bizni holatimizda xuddi shunday mana bu Live SAS Compiler degan extensionni o'rnatishimiz kerak. Endi vaqtdan tejash uchun men buni o'rnatib qo'ydim. Ahamiyat qilsangiz mana disable turibdi. O'rnatgan bo'lsangiz disable uninstall, o'rnatilmagan bo'lsa enable va o'rnatib bo'lingandan keyin reload tugmalari turadi. Mana bu yerda demak qisqacha bu extension nima vazifalarini bajarishi, uni qanday qilib yoqishimiz kerak va hokazo qoidalari yozib o'tilgan yoki bo'lmasam xuddi shu extensionning sahifasiga borib u haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin. Demak, hozir bizda hech qanday Koala dasturi ishga tushirilmagan, mana shu extension orqali mana bu yerdagi biror bir CSS fayllarda o'zgarish bo'lsa avtomatik ravishda o'zgarib turishini ko'rib o'tamiz. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Demak, SAS faylimizga kelamiz va mana bu yerdagi Watch SAS tugmasini bosib qo'yamiz. Mana demak bizga SAS fayli kuzatilib turibdi. Endi misol uchun body uchun background bizda adashmasam primary call degan o'zgaruvchi bor edi. U qayerda edi deb so'rasangiz, u bizda mana bu variablesning ichida edi. Demak, SAS style SCSS faylimizga variables ulangan. Shuning uchun variablesning ichidagi mana bu o'zgaruvchilar bizda hozir amal qilyapti. Aytaylik, snow call degan o'zgaruvchiga tenglashtirmoqchiman rangini va ahamiyat qiling. SAS buzilib qoldi. Mana bu yerda ko'rsatayapti. Snow call degan o'zgaruvchini topa olmadim degan xatolik chiqdi. Ana endi bu yerga kiramiz va snow call degan o'zgaruvchiga oq rangni berib qo'yamiz va ko'rib turibmizki, mana bu yerdagi o'zgarishlarni. Keling, endi ozgina bo'lsa ham mana bu yerda chiroyliroq ko'rinishga keltiramiz. Demak, bodydan marginni olib tashlaymiz va paddingni misol uchun 2 rem qilaylik. Mana bunday. Va shriftimizni razmerini 16 piksel, 1.5 baravar va Georgia sans serif bo'la qolsin. Mana bu holatda. Keling, endi 16 piksel emas, 2 rem ham deb qo'yishimiz mumkin. Bunda juda ham katta bo'lib ketadi. Keling, 1.2 rem qilib qo'yamiz. Ana bunday holatda. Ko'rib turibsizki, SAS faylni kompilyatsiya qilish uchun hech narsa qo'shimcha dastur o'rnatilgani yo'q. Faqatgina Live SAS extension o'rnatildi. Va shu Live SAS extensioni bizga quyidagi ma'lumotni ekranga chiqarib beryapti. Demak, Visual Studio Code dasturi yordamida
nafaqat Live SAS, balki HTMLda qilingan o'zgarishlarni ham avtomatik ravishda brauzerda yengillab turadigan biror bir narsa qilishimiz mumkin ekan. Muhitni yaratib olishimiz mumkin ekan. Mana quyidagi misoldagi kabi. Demak, hozir Visual Studio Code yordamida hech qanday tashqi dasturlarni o'rnatmasdan turib, HTML va CSSda bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rib turish imkoniyatiga egamiz. Ha, aytgancha, siz o'z muhitingizda, ya'ni biror bir veb sahifa, veb-sayt yaratish jarayonida xuddi shu natijaga erishish uchun nima qulayliklardan yoki nima dasturlardan foydalanasiz? Iloji bo'lsa, shular haqida ham video tagida yozib qoldirsangiz o'z fikringizni. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.